Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Bugun 16-fevral, payshanba. Studiyada men Odil Ro'zaliyev. Rossiyaning Wagner guruhi xususiy harbiy kompaniyasi asoschisi Yevgeniy Prigojin Donetsk viloyatining Bakhmut shahri mart yoki aprel oyida xalqaga olinishini aytdi. Prigojin Bakhmut uchun janglarni Kulikova, Borodino va Stalingrad janglariga qiyosladi. Продвижение идёт не так быстро, как хотелось. Rus qo'shinlari strategik hisoblangan Bakhmutni o'tgan yil avgustidan beri ishg'ol qilishga urinmoqda. Ukrainalik harbiylar qattiq qarshilik ko'rsatyapti. Prigojinga ko'ra, davlat idoralaridagi qog'ozbozlik askarlarga tezroq harakatlanishga xalaqit beryapti. Ukrain qo'shinlari ruslarning Bakhmut hamda Donetsk, Lugansk va Kharkiv viloyatlaridagi hujumlarini qaytarganini da'vo qilyapti. They have a lot of manpower. They're sending. Ko'p askar yuborishyapti. Talafotlari katta. Bunaqada hujumlari uzoqqa yetmaydi, deydi ukrainalik jangchilardan biri. Bakhmut ruslar qo'liga o'tsa, Kramatorsk va Slavyanskka yo'l ochilib, Bakhmutdan kattaroq bo'lgan bu shaharlar ta'minot tizimidan uzilishi aytilmoqda. Rossiya bugun Ukraina tomon o'nlab raketa otgan. Kremenchukdagi yirik neftni qayta ishlab chiqarish zavodi zarar ko'rgani ma'lum. Ayrim xabarlarga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Ukrainaga va'da qilingan qurollar va harbiy texnika yetkazilishi bilan yirik hujum boshlashni tavsiya qilgan. Germaniya Leopard 2 tanklari Ukrainaga mart oxirida yuborilishini ma'lum qilgan. Ungacha esa ukrainalik tankchilar Germaniya va Polshadagi mashg'ulotlarda qatnashmoqda. Amerika ovozi ana shunday mashqlarni kuzatishga muvaffaq bo'ldi. Polshaning Sventoshov harbiy shaharchasidagi bazada 100dan ortiq ukrainalik mashq qilyapti. Ularga Kanada, Norvegiya va Polsha mutaxassislari saboq bermoqda. Donetsk va Lugansk viloyatlaridagi janglarda toblangan tankchilar har kuni 10 soatdan mashq qilmoqda. Ular 3 oyda olinadigan ko'nikmalarni 1 oydan ko'proq vaqt ichida o'zlashtirishi kerak bo'ladi. Moyi soldati Jangchilarimizning jangovar tajribasi bor. Ko'chadan kelishgani yo'q. Tanklarda jang qilishgan. Bu tanklarda ham jang qilishni o'rganishi ancha tez bo'ladi, dedi ukrainalik mayor Vadim Khodak. Germaniya avvaliga 14 ta tank bermoqchi. Boshqa mamlakatlar ham Leopard 2 tanklarini Ukrainaga va'da qilgan. Polsha prezidenti Andrzej Duda dushanba kuni bazada bo'lib, mashqlarni kuzatdi. Zarazem prijimaysa broyo z nas. Ukrainaliklar bizni ham mudofa qilishyapti. Yevropa uchun rus imperializmiga qarshi jang qilishyapti, dedi u. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy g'arbdan qiruvchi samolyotlar olishni ham umid qilyapti. Biroq Qo'shma Shtatlar bunday rejasi yo'qligini ma'lum qildi. Zelenskiy bugun Norvegiya qonunchilariga virtual murojaat qilib, so'nggi 5 yilda Ukrainaga berilgan 7 milliard dollarlik yordam uchun minnatdorchilik bildirdi. Ukraina Isroildan ham yordam olishga umid qilyapti. Bugun Isroil tashqi ishlar vaziri Eli Cohen Kiyevga bordi. Rossiya bilan yaxshi aloqalarga ega Isroil uning Ukrainadagi harbiy harakatlarini ochiq qoralashdan va Rossiyaga qarshi sanksiyalarga qo'shilishdan o'zini tiygan. Kiyev yahudiy davlatni pozitsiyasini o'zgartirishga chaqirib, qurollar, jumladan havo mudofaasi tizimini berishni so'ramoqda. Isroil hozircha gumanitar yordam berish bilangina cheklangan. I'm proud Ukrainaga uning qiyin kunlarida yordam berayotganimizdan faxrlanaman. Kelasi oylarda ham bu yordamimiz davom etadi. Ukrainaga aqlli erta ogohlantirish tizimini rivojlantirishda ko'maklashamiz, dedi Cohen Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitro Kuleba bilan uchrashuv chog'ida.
Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko'ning bugun xorijiy muxbirlar bilan 3 soatdan ortiq davom etgan matbuot anjumanida aytishicha, Yevropa mamlakatlari Ukrainada tinchlik bo'lishini istaydi, biroq AQSh bosimi ostida urush yo'lidan borishga majbur. Lukashenko Belarusga AQSh va Rossiya rahbarlarini taklif etib, tinchlik muzokaralarini tashkillashtirishga tayyor ekanini, ammo Amerika buni istamasligini aytdi. Zelenskiyni Ukrainani vayron qilayotganlikda aybladi. Unga ko'ra, Belarus qo'shinlari uning hududiga xorijiy qo'shinlar qadam qo'ysagina, rus armiyasi bilan bir safda jangga kirishadi. Ukrainadagi urushning 1-yilligi yaqinlasharkan, qisman safarbarlik paytida mamlakatdan qochgan rossiyaliklar safarbarlik tugaganiga qaramay Rossiyaga qaytmoqchi emas. O'tgan yil 24-fevralidagi xabarni eshitgandan so'ng mamlakatdan tezroq ketishga qaror qildik, deydi Tbilisiga qochib kitob do'konini ochgan Moskvalik Nikolay Kireyev. Gruziya ichki ishlar vazirligi hozir mamlakatda 112 ming rossiyalik borligini bildiradi. Ular bizga do'st emas, dushmanimiz bo'ladi. Ammo bu yerda biznes qilib, biz bilan mayimizni ichishni xohlashadi. Qiziq, deydi 29 yashar Tbilisilik talaba Lado Kikinadze. Rossiyaliklar mamlakatga kelishi bilan ko'chmas mulk keskin qimmatladi. Muxolif partiyalar viza tartibini joriy etib, rossiyalik muhojirlar sonini cheklashga chaqiryapti. Radikal bo'lmasa ham xorijliklarni umuman suymaydigan odamlar bor, deydi Sankt-Peterburgdan borgan tadbirkor Gleb Kuznetsov. Gruziyada Rossiya va ruslarga nisbatan salbiy munosabat 2008-yilgi qisqa urushdan so'ng yanada kuchaydi. Abxaziya va Janubiy Osetiyaning Gruziyadan ajralib Rossiyaga xayrixohlik bildirgani ham bunga yana bir sabab. Tbilisiga qochgan rossiyaliklar mahalliy odamlarga qo'shilmaydi, o'zaro uchrashib turadi. Asosiy muammo til, dedi Kireyev. Gruzinlarning aksariyati rus tilini bilmaydi. Biz gruzinchani bilmaymiz. Shunga muloqot qilish ancha qiyin. O'rganishga harakat qilyapmiz, deydi u. AQShda Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzodini rasman e'lon qilgan sobiq gubernator va elchi Nikki Heylining aytishicha, Amerika siyosati yosh avlod qo'liga o'tishi, eski nomlar, keksa siyosatchilardan voz kechish kerak. Hindistonlik muhojirlar oilasidan chiqqan 51 yashar siyosatchi Janubiy Karolinada gubernatorlik qilgan, Amerikaning BMTdagi elchisi sifatida xizmat qilgan. Unga ko'ra, 75 yoshdan o'tgan siyosatchilarning aqliy qobiliyatini muntazam va majburiy ravishda tekshirib turish kerak. Prezident Jo Bayden hozir 80 yoshda. Saylovda takror qatnashish istagini bildirgan Donald Trump esa 76da. Charleston shahridagi chiqishi da Heyli Kongressda qonunchilar muddatini cheklashga chaqirib, prezidentlikka saylansa, Shimoliy Koreya, Xitoy, Eron kabi mamlakatlarga qarshi qattiqroq siyosat yuritishini bildirdi. Qayta saylanishga harakat qilishiga ishora qilgan, ammo bu haqda hali rasman e'lon qilmagan Bayden bugun tibbiy ko'rikdan o'tmoqda. AQSh tarixida eng keksa rahbar hisoblanadi. Amerikaliklarning 4dan 3 qismi, jumladan demokratlarning yarmidan ko'pi Bayden nomzodini 2-chi muddatga qo'yishiga qarshi. Tojikistonning tog'li Badaxshon Muxtor viloyatining markazi Xorug'da bugun qor ko'chib, kamida 20 odam nobud bo'lgan. Yuzlab kishi uyini tashlab chiqishga majbur bo'ldi. 12 odamning jarohat olgani ma'lum. Hudud Xitoy va Afg'oniston bilan chegaradosh bo'lib, 400 dan ortiq xonadon vakillari evakuatsiya qilindi. Shahar hokimi Rizo Nazarzoda aholiga uydan chiqmaslikni tavsiya qildi. Qor ko'chishi natijasida yo'llar to'silgan, aviareyslar bekor qilingan. Azizlar, shu bilan xalqaro hayot dasturining bugungi soniga yakun yasaymiz. Sizlar bilan ertaga ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Aman bo'ling.